Minni chun sevaman O'zbekistonni. Tuprog'im ko'zimga aylab to'tiyo. Nichun vatan deya yiru osmonni. Muqaddas atayman, atayman tanho. Aslida dunyoda tanho nima bor? Paxta o'smaydimi o'zga elda yo yoki quyoshimi sevgimga sabab? Axir quyoshlik-ku butun Osiyo. Men nechun sevaman O'zbekistonni. Bog'larin jannat deb ko'z-ko'z etaman. Nechun ardoqlarkan tuprog'ini men o'paman tuprog'ing bebaho vatan. Aslida tuproqni odil tabiat taqsim aylagan-ku yer yuziga teng. Nechun bu tuproq deb yig'ladi Furqat. O, Qashqar tuprog'i, qashshoqmiding sen?